Hammaga assalomu alaykum. O'zi odatda hech qanaqa video murojaatlar qilmayman, yoqtirmayman, qarshiman, lekin bugun gapirmasam bo'lmaydi. Chunki bizani soat 11 ga syomkaga chaqirishgan. Men punktualni bo'lib ровно 11 da уже televideniyada edim. Lekin soat 4 gacha просто так об o'tirishdi. Вот так вот. O'zi bu storiesni o'rniga boshqa stories bo'lishi kerak edi, chiroyliroq. Aktyorlar bilan, videoshilar bilan уже montaji ham tugagan edi, lekin u storiesni qo'yinmi? Отметка qilish o'tib tursin, men просто qo'yinmi, потому что так несправедливо поступать с чужим временем и распоряжаться им, как вы хотите. Agar syomka to'rda boshlansa, to'rga chaqirish kerak, 11 ga emas. Chunki bu vaqt ichida boshqa ish qilsa bo'lardi.